Xonali 3-etajda joylashgan Paxtazorda bo'lgan uyimizni obzorga kelganmiz. Juda ham chiroyli remont bo'lgan ekan. Remontlarni birma-bir obzor davomida ko'rib o'tasizlar. Uyimizda narxi 460 million so'm. 3-etajda joylashgan 4 etajkali domda. Xo'p, kirish eshigimiz mana bu yoqdan bo'ladi. Kirganimizda chap tomonda mana bu xonamiz. Birinchi xonamiz bo'ladi. Lustralari ham yaxshi chiroylilardan ilingan ekan. Xona remontlari juda ham zo'r chiqqan. Mana bu yoqda esa o'zini отопленiyalariga ham ega ekan. Xo'p, kirganimizda o'ng tomonda hojatxonasi, yuqorida aristonlari ham bor ekan. Yonida sanuzeli joylashgan. Tepada suv yomkichlari o'rnatilgan. Mana shunaqa tepasi patolog qilingan, bilintirmay. Xo'p, bu ikkinchi xonamiz bo'ladi. Ikkinchi xonamiz ham juda ham pardalari ham, xonaning devorlari ham, remontlari juda ham ajoyib chiqqan ekan. Patologlarni mana hozirgi ustalar tushunadi, gipsokartondan bo'lgan. Natijniy patolog emas. Bu yoqda ham isitish radiatorlarimiz bor. Sentralniy отопленiyalariga ulangan. Bu yoq proyekt bo'yicha oshxonamiz. Oshxonamizda stol stullar qo'yib ovqat yeydigan joy qilsak bo'ladi. Oshxonamiz balkonga ko'chirilgan. Mana balkonda kuxonniy mebellari qo'yilgan ekan. Bu yoqda esa balkonimiz menimcha 180 ga 570 lik balkon bo'lsa kerak. Bu yoqda men sizlarga tashqari manzarani ham bitta ko'rsatib o'tay. Pojarniyning ro'parasi. Bu yoq Ergatsa ketadigan yo'l, bu yoq esa Obildor hisoblanadi. Uyimizning lokatsiyasi ham juda ham yaxshi joyda joylashgan. Uyimizda narxi 460 million so'm, oxirgi summasi shu. Ko'rdinglar, remontlari juda ham ajoyib chiqqan, lokatsiyasi ham juda ham yaxshi joyda. Bu yoqda maktab, bog'cha, universitet, hamma joyga yaqin, xullas, Orzu bozorga ham yaqin. Pastda raqamni qoldiramiz, bemalol telefon qilib, kelib ko'rib olsanglar bo'ladi.